Bu yurt qadimgi madaniyat yurtidir. Bu yerda ko'plab qadimiy va o'rta asrdagi yodgorliklar saqlanib qolgan. Salom do'stlar, bugun go'zal va maftunkor Qoraqalpog'iston Respublikasi haqida o'rganib chiqamiz. Qoraqalpog'iston parlament boshqaruv shakliga ega bo'lgan O'zbekiston Respublikasi tarkibidagi suveren demokratik respublikadir. Qoraqalpog'iston O'zbekistonning shimol-g'arbida, Orol dengizining janubi-g'arbiy qismi bo'yida joylashgan bo'lib, shimol va g'arbda Qozog'iston Respublikasi bilan, sharqda Navoiy viloyati, janub sharqda Xorazm va Buxoro viloyatlari bilan va janubda Turkmaniston Respublikasi bilan chegaradoshdir. Qoraqalpog'istonning umumiy maydoni 166600 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Aholisi 2 million kishidan ortiq bo'lib, aholining aksariyati Qoraqalpoq, O'zbek va Qozoqlardir. Ta'kidlab o'tish joizki, respublikada 90 dan ortiq boshqa millat vakillari ham yashar ekan. Qoraqalpog'iston Respublikasida davlat tillari Qoraqalpoq va O'zbek tillaridir, hamda aholining bir qismi rus tilida ham gaplashadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi o'zining davlat ramzlari, gerb, bayroq va madhiyasiga egadir. Ma'muriy bo'linishi 14 ta tumanga bo'linadi. Bular Amudaryo, Beruniy, Shimbay, Ellikqal'a, Kegeyli, Mo'ynoq, Nukus, Qanliko'l, Qo'ng'irat, Qaraozek, Shumanay, Taxtako'pir, To'rtko'l va Xo'jayli tumanlaridir. Agar siz bu tumanlarning qaysi biridan bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldirishni unutmang. Qoraqalpog'iston iqtisodining asosiy tarmoqlari qishloq xo'jaligidir. Paxtachilik, g'allachilik va chorvachilik asosiy qismlaridir. Mamlakatning milliy valyutasi O'zbek so'midir. Qoraqalpog'iston O'zbekistonning boshqa mintaqalari bilan avtomobil, temir yo'l va havo bilan bog'langandir. Qoraqalpog'istonning iqlimiga keladigan bo'lsak, ozgina yog'ingarchilik bilan yozi issiq, quruq va qishi sovuq bo'lib keskin kontinentaldir. Yanvar oyining o'rtacha harorati -5-8 gradusda, iyun oyida 26-28 gradus atrofida bo'ladi. Qishdagi minimal harorat -38 gradus, yozda maksimal daraja +50 gradusgacha. Qoraqalpog'istonning eng katta shahri poytaxti Nukus shahridir. Bu shahar nafaqat Qoraqalpog'istonning, balki butun O'rta Osiyoning eng muhim shaharlaridan biridir. Qoraqalpog'istondagi yirik shaharlar Xo'jayli, Taxiatosh, Chimboy, Beruniy, To'rtko'l va Qo'ng'irot shahrilaridir. Qoraqalpog'iston Respublikasi 1924-yilda tashkil topdi va Qoraqalpoq avtonomiyasi sifatida Qozoq avtonom respublikasi tarkibiga kiritiladi. 1930-yil 20-iyulda Qoraqalpoq avtonomiya bo'limi RSFSR tarkibiga kiradi. 1932-yil 20 martda u Qoraqalpoq ASSR'ga o'zgaradi. 1936-yildan boshlab Qoraqalpog'iston ASSR O'zbekiston SSSR tarkibiga kiradi. Qoraqalpog'iston sportchilari sportning kurash, boks, futbol, og'ir atletika, voleybol, basketbol, ot sporti turlari va boshqa yo'nalishlar bo'yicha mamlakat musobaqalarida ishtirok etib kelmoqdalar. Qoraqalpog'istonda 14 ta stadion, 467 ta sport zali, 3159 ta sport maydonchasi, 3 ta suzish havzasi, tennis kortlari va boshqa sport inshootlari mavjud. Bir qancha Qoraqalpoq sportchilari O'zbekiston, Osiyo, jahon sport musobaqalarida qatnashib, g'oliblikni qo'lga kiritganlar yoki sovrinli o'rinlarini egallaganlar. Qoraqalpog'istonlik mashhur sportchilardan Muay Thai bo'yicha 5 karra jahon chempioni Erkin Qutibayev, og'ir atletika bo'yicha Osiyo chempioni Baxtiyor Nurullayev, Olimpiada o'yinlari kumush medali sovrindori Sergey Sirsovning nomlari mashhurdir. 12-chi Osiyo o'yinlarida boks bo'yicha Alisher Avizbayev, futbol bo'yicha Berdax Allaniyazov, eshkak eshish bo'yicha Baxtiyor Davletyarovlar g'oliblikni qo'lga kiritdilar. Endi esa Qoraqalpoq adabiyotiga nazar solsak, qadimgi va boy tarixga ega Qoraqalpoq folklorining asosini lirik va epik asarlarning barcha turlari tashkil etadi. Dostonlar Qoraqalpoq folklorining asosiy janri bo'lib, 4 tur: qahramonlik, lirik, ijtimoiy maishiy va tarixiy dostonlarga bo'linadi. Qoraqalpoqlarda keng tarqalgan doston Alpomish dostoni, shuningdek Yedigi, Qublon, Qirq qiz dostonlari mashhurdir. Qoraqalpoq mumtoz adabiyotining yirik namoyandasi shoir Jiyen Jirovning faoliyati muhim ahamiyatga ega. O'zining Ulug' tog', Qo'sgan yel dostonlarida Qoraqalpoqlarning Xorazmga ko'chib kelish tarixini yozgan. Qoraqalpoqlarning Turkistondan ko'chib kelishiga shoirning yana bir Xush bo'ling do'stlar she'ri bag'ishlangan. Yana bir shoir Kun Xo'ja she'rlarida o'zi yashagan davrdagi xalq hayotini tasvirlagan. Ijodi 19. asrda ijod qilgan Qoraqalpoq shoirlari orasida yetakchi o'rinni egallaydi. Uning asarlari alohida to'plamlar sifatida Qoraqalpoq, O'zbek, Qozoq va Rus tillarida chop etilgan. Berdax shoirning lirik, satirik,
didaktik she'rlari tarixiy dostonlari diqqatga sazovordir. Shuningdek, Otash Alshinbay o'g'li, Kulmurod Qurbon o'g'li, Omar Sugurimbet o'g'li va boshqa shoirlarning she'rlari doston va boshqa asarlari Qoraqalpoq adabiyoti tarixida munosib o'rin egallaydi. Ta'kidlab o'tish joizki, Qoraqalpoq va O'zbek xalqlari turkiy xalqlardan bo'lib, tili va madaniyati bir-biriga juda o'xshashdir. Qoraqalpoq va O'zbek xalqlari ming yillardan beri bir hududda jon qardosh kabi yashab kelmoqdalar. Do'stlar, sizlar uchun faqat va faqat foydali kontentlarni chiqarib borishda davom etaman. Qoraqalpog'iston haqidagi videoim sizlarga yoqqan bo'lsa, bu videoni do'stlaringizga ham ulashib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Chunki men har kuni shunaqangi foydali va sifatli videolar tayyorlab yuklab boraman. Meni kuzatishda davom eting. Barchangizga rahmat.